Samarali biznesning asosiy omillaridan biri bu rahbar xonasidagi qulay interyer ekanligini bilarmidingiz? Buni amalga oshirishga biz bugun sizga tanishtiradigan Lester mebel to'plami qodirdir. To'plam juda katta va unda rahbar stoli, ofis kitob va kiyim shkaflari hamda ko'chma va bo'limli tumbalar mavjud. Butun mebel mustahkam LDSP dan yasalgan bo'lib, u faol foydalanishga chidamli va bir necha yildan keyin ham dastlabki ko'rinishini saqlab qoladi. Rangga kelsak, Lester lakonik yorqin dub sanoma rangida tayyorlangan. Aksent sifatida to'q rangli qo'shimchalar ishlatilgan bo'lib, ular yog'och yuzasining go'zalligiga urg'u beradi. Endi esa eng muhimi funksionallik. Puxta o'ylangan dizayn va saqlash tizimi Lester to'plamini maksimal darajada qulay qiladi. Katta stol ustida nafaqat hujjatlar, balki kerakli ofis texnikasi ham joylashadi. Oddiy qilib aytganda, joyni o'z didingizga mos tarzda tashkil etish imkoniyati mavjud. Agar siz buni bugunoq amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, dafna.uz saytimizga yoki Lester to'plamlari taqdim etilgan showroomlarimizga keling.